16 million 800 arzoniga 2 tonnalik JAC X2 avtomobillarini ko'rib turibsizlar, akalar. Bort, tentli hamda промтоварный avtomobillarimiz hozirda JAC Motors Farg'ona filialida mavjud. Sotuvda, akalar, ko'ringlar bular turishini. Оцинковка kuzovda bo'ladi, qo'shballon bo'ladi, 3 kishilik kabinalar bo'ladi, 2 tonnali yukxona hajmi, ya'ni 2 tonnali bemalol ko'tara oladi, akalar. Hop, bularni qisqa lo'nda tushuntiradigan bo'lsam, xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz рассрочка, xohlasangiz naqdga atigi bir kunda nomingizga rasmiylashtirishingiz mumkin, akalar. Hop, avtokreditimizga keladigan bo'lsak, 25% boshlanish, 30% bilan avtomobilimizni olib chiqib ketsangiz bo'ladi. O'rtacha shu 70-80 million bilan avtomobil qo'lingizda bo'ladi, akalar. Hop, 60 oygacha muddati. Endi рассрочка ni gapiradigan bo'lsak, рассрочка miz, akalar, 50%ini to'laysiz. Qolgan 50%ini 13 oyga bo'lib-bo'lib o'zini pulini hech qanday foizlarsiz to'lash imkoniyati ham bor. Xohlasangiz naqdga. Akalar, 16 million 820 ni boshida aytib o'tdim. 16 million 820miz hozirda naqd ko'rinishda yoki avtokreditga olmoqchi bo'lsangiz, ana shu ikki xil to'lov turiga amal qiladi. Lekin рассрочка ga amal qilmaydi. Xo'p, narxlari bo'yicha pastda yozib qoldiraman. Kommentariyalarda bitta kirsangiz, plyus belgisini qoldirsangiz yoki telefon qilsangiz, narxlarini, grafiklarini hamda manzillarimizni tushuntirib o'tish mumkin, akalar. Bundan tashqari bonuslarimiz ham bor. Bonuslarni ham chiroylab, aka, shartdan xursand bo'lib chiqib ketadigan qilib chiroylab kuzataman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, aloqada kutib qolaman.